السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम bir marta dua falsafasini bayon etib shunday dedilar: chaqaloq ochlikka chidamay sut uchun yig'laganida sut onasining ko'kragiga jo'shib keladi. Chaqaloq esa duo nima ekanligini ham bilmaydi. Biroq uning yig'lashi nega sutni tortib olib keladi? Ba'zida shu narsa ham kuzatilganki, onalar ko'kragidagi sutni ham sezmaydilar. Ammo chaqaloqning yig'lashi sutni tortib olib keladi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: nima Alloh taolo huzurida bizning qichqirishimiz biror narsani tortib keltira olmaydimi? Tortadi, olib keladi. Biroq ko'zlari ojiz, o'zlari olim va faylasuf deb o'ylagan kishilar buni qila olmaydilar. Chaqaloqlarning onasi bilan bo'lgan munosabatini va bu rishtani agar inson o'ylab duo falsafasiga e'tibor qilsa, u nihoyatda oson va yengil ko'rinadi. Alloh taolaning biz ahmadiylarga katta fazl marhamati bor. Bizning katta va kichiklarimiz shu narsani tushunishadiki, agar istirob bilan qattiq yig'lab Alloh taolo huzurida egilsak va duo qilsak, Alloh taolo duolarni mustajob qiladi. Ba'zida duolarning ijobat bo'lishi voqealari shunday bo'ladiki, begonalar ham hayratlanishadi. Ko'p kishilar menga qanday qilib ular umidsiz bo'lganlarida, Alloh taolo huzurida egilganlarida, Alloh taolo o'z fazl marhamatini yog'dirib, iymonlarini mustahkamlagani to'g'risida yozib yuborishadi. Ba'zi shunday voqealar hisobotlarda yozib jo'natiladi. Men sanoqli voqealarni taqdim etaman. Qodiyandan da'vat ilalloh bo'yicha nozir shunday yozadi: Hushiyorpur rayonining amiri shunday so'zlab berdi: bir necha yil muqaddam bizning qishlog'imiz Kera Achirvolda yomg'ir yog'magani sabab qishloqliklar nihoyatda tashvishdaydilar. Quduqlardagi suv ham nihoyatda pastlab ketgan edi. U yerdagi hindularning ko'pchiligi mahalliy da'vatchimizga duo uchun aytishdi.
Sharqiy Panjobda da'vatchini Miyaji deb aytishadi. Ular Ahmadiy da'vatchiga duo uchun aytsak, albatta yomg'ir yog'adi deb ishonardilar. Nima bo'lganda ham da'vatchimiz eng birinchi islomiy duoning yo'l yo'rig'ini aytib berib, Alloh taolo sifatlaridan xabar qildi. Alloh taolo Ahmadiyya jamoati da'vatchisining duosini qabul qilib, o'z fazl marhamati bilan 2-3 soat ichida qattiq yomg'ir yog'dirib, o'zining duolarini eshituvchi zot ekanligini isbotlab berdi. Bu voqeadan Alloh taolaning fazl marhamati bilan barcha qishloqliklarga ijobiy ta'sir bo'ldi. Qishloqliklar bu yomg'ir Ahmadiylarning duolari sabab yoqqan deb ochiqdan ochiq izhor etdilar. Shuningdek, Fiji orollari amiri yozadi. Fijiga yaqin joyda Tavallu nomli bir kichkina orol bor. U yerga ish safar bilan borishimdan oldin u yerdagi da'vatchimiz uzoq vaqtdan beri bu yerda yomg'ir yog'magan va bu yerdagi aholi yomg'ir suviga tayanadi deb xabar qilganda, men huzurga ham ish safarga chiqishimdan oldin yomg'ir yog'ishi uchun xat yozdim. Biz Tavalluga yetib borganimizda odamlar bu yerdagi suv umuman qurib ketmoqda deb qattiq tashvishlarini bildirishdi. Men o'sha kuni xufta namozida biz namozning oxirgi sajdasida yomg'ir uchun duo qilamiz deb e'lon bildirdim. Chunonchi Alloh taolo duoni ijobat qilib, kechasi yomg'ir yog'dirdi. Shundan so'ng 3-4 marta yomg'ir yog'di. Holbuki sinoptiklarning aytishicha yana bir uzoq vaqtgacha yomg'ir yog'ish ehtimoli yo'q edi. Bu voqeadan so'ng biz qayerga borsak, odamlar sizlar kelishingiz bilan yomg'ir yog'di deb o'y fikr bildirishdi. Chunonchi Katolik cherkovining ruhaniysi hamda Fonofuti qabilasining sardori ham bu faqat Alloh taolaning fazl marhamati, Ahmadiyya jamoati va ularning xalifasining duolari sababli qattiq yomg'ir yoqqan deb o'y fikr bildirishdi. Bu yomg'ir nafaqat Ahmadiylarning iymonini kuchaytirishga sababchi bo'ldi, balki g'ayri Ahmadiylar uchun ham Hazrat Masih Maud alayhissalomning haqqoniyligi belgisi bo'ldi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi va ba'zi joylarda esa yomg'ir to'xtashi duoning mustajob bo'lish alomati bo'lib qoladi. G'ayri musulmonlar islomni qabul qiladimi yoki yo'qmi? Ammo shu narsani tan oladilarki, islom xudosi duolarni eshituvchi xudodir. Gini-Basau Afrikadagi bir mamlakat bo'lib, u yerdagi mahalliy da'vatchimiz Abdullah sohib shunday yozadi: biz Senchon Kangsa nomli qishloqqa targ'ibot qilish uchun borib, u yerdagi kishilarni to'plab jamoat payg'omini yetkaza boshladik. Targ'ibot mobaynida qattiq jala yog'a boshladi. Jalaning shovqin-so'ronidan o'tirgan kishilarga ovozim ham yetib borolmayotgan edi. Odamlar turib ketib qolishadegandek tuyulayotgan edi. Odamlar tashvishlanib ketay deb qolgan edilar. Shu payt men Alloh taolaga: "Ey Alloh, yomg'ir ham seniki, men olib kelgan payg'om ham seniki. Biroq yomg'ir sababli odamlar sening payg'omingni eshita olmayaptilar va ular ketib qolishadi" deb duo qildim. Da'vatchi davom etib shunday deydi: "Men duo qilishim bilanoq Alloh taolo yomg'irni to'xtatib qo'ydi. U yerda mavjud taxminan 150 kishiga da'vat yetkazildi. Alhamdulillah, targ'ibotdan so'ng barcha kishilar
bayat qilishiga imkon topdilar. Yomg'ir to'xtalishi uchun duo qilgandan so'ng yomg'irning to'xtalishi bir yoqdan bizning da'vatchimiz iymonini ham mustahkamladi, ikkinchi tomondan u yerdagi kishilarga ham duolarni eshitguvchi Xudoni ko'rsatdi. Odamlar Alloh taolo qanday ko'rinadi deb aytishadi. Alloh taolo esa o'z qudratlari orqali ko'rinadi. Yomg'ir sababli u yerdan turib ketib qoladigan kishilar Alloh taolaning bu fazl marhamatini ko'rib nafaqat o'tiraverdilar, balki Ahmadiyat ya'ni haqiqiy islomni qabul qilib oldilar. Shuningdek, Bandonnodagi da'vatchimiz Muzammil sohib shunday deydi: Men mahalliy da'vatchi hamda ikki xudom bilan birga ish safari bilan bir qishloqqa yo'lga chiqdik. Yo'lda qattiq jala quya boshladi. Yana yurish og'ir tuyular edi. Zero yo'l asfaltlanmagan edi. Qattiq sirpanchiq edi. Biz bir joyda to'xtab shunday duo qildik: Ya Allah, sening Masihingning payg'amini yetkazish uchun ketyapmiz. Sen fazl marhamat qilgin, toki yo'ldagi har qanday to'sqinlik uzoqlashsin. Biz u yerdagi odamlarga oldindan to'planish uchun xabar ham jo'natgan edik. Alloh taolo darhol duoimizni eshitib oldi. Yomg'ir to'xtab qoldi. Tashqi ko'rinishdan yomg'ir kechki paytgacha yog'adigandek tuyular edi. Shuning uchun biz qattiq tashvishda edik. Biroq Alloh taolo fazl marhamat qildi. Dastur bo'yicha aniq vaqtda qishloqqa yetib bordik. Targ'ibot hamda tarbiyaviy tadbirlarni uyushtirdik. Yana duo orqali yomg'ir to'xtashi to'g'risida Shveysariyadan da'vatchimiz Vahob Tayyib sohib shunday deydi: Jamoat Zaxfil hududida masjid qurish uchun bir yer maydonini sotib oldi. U yerda tinchlik ramzi uchun bir ko'chatni o'tkazish to'g'risida bir tadbir uyushtirildi. Unga boshqa mehmonlar ham chaqirilgan edi. Ko'chat o'tkaziladigan kuni sinoptiklarning aytishi bo'yicha qattiq jala yog'ishi mumkin edi. Bu tadbirning barcha kun tartibi ochiq maydonda bo'lishi kerak edi. Shu sababdan qattiq tashvishlandik. Bunga tegishli duo uchun menga ham xat yozib turdilar. Tadbir o'tkaziladigan kuni ertalab qattiq jala yog'di. Jalaning to'xtash alomati ham yo'q edi. Ammo Alloh taolo duolar sabab o'z fazl marhamatini ko'rsatdi. Tadbirga bir soat qolganida yomg'ir umuman to'xtab quyosh chiqdi. Dasturga qatnashish uchun mahalliy konsul prezidenti ham kelgan edi. U kishi eng birinchi bo'lib hayratlanib shunday dedi: Sizlar o'z tadbiringiz uchun ob-havoga ham buyurtma berganmisizlar? Shunda u kishiga: Biz duo ham qilamiz, o'z xalifamizga ham duo uchun yozdik. Biz Alloh taolo o'z fazl marhamatini ko'rsatishiga to'liq ishonar edik deb xabar qildik. Shunday qilib bu davra muvaffaqiyatli yakunlandi. Bu haqda mahalliy gazetalar ham xabar nashr etdi va bu orqali ko'p kishilarga jamoat tanishtirildi. Shubhasiz biz ob-havoga buyurtma bera olmaymiz. Ammo bu ob-havo buyrug'i ostida bo'lgan zot Alloh taolo huzuriga albatta eglamiz. So'ngra u zot o'z qudrat manzaralarini ko'rsatadi. Endi men ob-havodan tashqari duoning mustajob bo'lishiga tegishli ba'zi voqealarni bayon etaman. Bizning Xudomiz faqat iqlimning xudosi bo'lmay, balki u har bir narsaga qodir va turli duolarni eshitguvchi Xudodir. Uning sifatlari sanoqsiz bo'lib, u o'z sifatlarining jilvasini ko'rsatadi. Benandan mahalliy da'vatchi
Matin sohib shunday deydi: bir necha kun muqaddam yangi bayat qilgan bir kishi kelib, siz bizning uyimizga boring, mening zavjamning ahvoli nihoyatda og'ir dedi. Shunda men o'z zavjam bilan birga uning uyiga bordim. Zero uning ayoli homilador bo'lganligi uchun bir ayol kishiga ehtiyoji bor edi. Kuz yorish vaqti yaqinlashib qolgan edi. Harorati ko'tarilgan bo'lib, shu sababdan uning bachadoni qisqarib qolgan edi. Shuning uchun tug'ruq og'irlashayotgan edi. Turmush o'rtog'i dedi, oldingi ikki tug'ruqda ham xuddi shunday bo'lgan edi. Bunday ahvolda yo ayolning yo chaqaloqning hayotini qutqarish kerak bo'ladi. Qisqasi, ikkala marotaba ham ayolni qutqarishga harakat qilib, chaqaloqlarni qurbon qilishga to'g'ri keldi. Endi 3-marta ham xuddi shunday bo'lmoqda. Mahalliy da'vatchimiz dedi, biz shunday vaziyatda dori-darmon bilan birga duo ham qilamiz va imomimizga ham duo uchun yozamiz. Ammo bu yerda duoga yozish uchun vaqt yo'q. Endi biz o'zimiz duo qilaylik. Chunonchi men Alloh taolo va payg'ambarimiz Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi va sallam pokiza nomlarini o'rtaga qo'yib duo qila boshladim. Duoni tugatganimda Fotiha surasini o'qib, suvga puflab, mazkur ayolga ichirdik. Men 2-3 marta xuddi shunday takrorlab, suvga puflab, betob ayolga ichirish uchun berib turdim. 3-marta eri nihoyatda xursand bo'lib aytdi: Alloh taolo mening ayolimni saqlab qolib, menga o'g'il ham ato etdi. Yangi bayat qilgan bu kishining iymoni Alloh taolaning fazl marhamati bilan uning zotiga yanada mustahkamlandi. Duoga ham qattiq ishonib qoldi. O'sha paytdan beri o'zi ham nihoyatda e'tibor va kamtarlik bilan muntazam yig'lab yolvorib duolar qila boshladi. Shuningdek, bir bemorni zikr qilib, Keniya jamoatining amiri bunday yozadi: u yerdagi jamoatning prezidenti qattiq betob edi. Uni yo'qlagani borganimizda shunday dedi: 2 shifoxonadan rad javobi berildi. Ahvolim nihoyatda og'ir. Sizlar biror vaqt men haqimda shum xabar eshitasizlar. Uning terisining rangi ham o'zgarib ketgan edi. Tanasi ham muzdek va jonsizlik tuyular edi. Biz unga hafsalangizni tushirmang, o'zingiz ham duo qiling dedik. Ular menga ham duo uchun xat yozdi. Mahalliy da'vatchimiz deydi: men bir haftadan so'ng yana o'sha jamoatga juma namoziga imomlik qilish uchun borganimda qarasam, uning ahvoli yaxshiroq edi. Bir necha kundan so'ng mening Alloh taolo komil shafoat aytadi inshaalloh degan javobim yetib bordi. Shundan so'ng Alloh taolaning marhamati bilan uning sog'lig'i yaxshilik tomon o'zgara boshladi. Biroz muddatdan so'ng u umuman sog'lom bo'lib ketdi. O'z ishlari bilan shug'ullanmoqda. Demak, duolar sabab Alloh taolaning fazl marhamati bilan unga yangi hayot ato etildi. Bu narsa ham uning iymonini kuchaytirdi. Yana Hindistonning Karnatak viloyatidagi rayon amiri shunday yozadi. U yerdagi bir jamoatning prezidenti yozadi: men miya shishishi xastaligiga chalinib shifoxonaga yotdim. Doktorlar uni davolash mumkin emas, jarrohlik amaliyoti mobaynida nobud bo'lish ehtimoli ham bor dedilar. U kishi darhol menga ham duo uchun xat yozdi. Men ham unga Alloh taolo shifo bersin deb javob qaytardim. Mazkur prezident deydi: men bir oydan so'ng doktorlarga borsin. Ular ko'rib hayron qolishdi. Zero miya shishishining izi ham yo'q edi.
Husayn sahibning shifo topishi bu faqat Alloh taolaning fazl marhamati bo'lib, duolar natijasidir. Belgiyadan da'vatchimiz Hafiz Ehson Iskandar sahib bir bemor to'g'risida zikr qilib, shunday deydi: bir Ahmadiy do'stimiz Davud sahib betob bo'lib, shifoxonada yotgan bo'lib, uning jigari, buyragi va o'pkasi ishlamay qolgan edi. Shifoxonaning o'zida yurak xurujiga ham chalindi. So'ngra sun'iy nafas berila boshlandi. Biroz vaqtdan so'ng doktorlar bundan boshqa choramiz yo'q dedilar. Hattoki oila a'zolari jamoatga janozaga tayyorgarlik ko'rish uchun ham aytib qo'ydilar. Hafiz sahib duo uchun menga ham xat yozdi. O'zlari ham duo qilib, jamoatga ham duo qilishini aytib qo'ydilar. Keyingi kuni jamoat delegatsiyasi, Ansarullah prezidenti, targ'ibot kotibi va men ziyorat qilgani borganimizda shifokor dedi, bir mo'jiza yuz berdi. Biz oldin berayotgan dorini uning tanasi qabul qilmayotgan edi. Endi o'sha dori ta'sir qilmoqda. Uning ahvoli Alloh taolaning fazl marhamati bilan oldingiga nisbatan yaxshilanyapti. Biz shifokorga bu mo'jiza duo sababli yuz bergan bo'lib, Alloh taolo unga yangi hayot ato etgan dedik. Duo mustajob bo'lishining turli voqealari bor. Bu voqealar jamoat kishilarining xilofat bilan aloqasi, jamoatning haqqoniyligi va Alloh taolaga bo'lgan iymonining kuchayishiga sababchi bo'ladi. Saudiya Arabistonidan Mustafa sahib shunday deydi: men sizga ish joyimni falon shaharga ko'chirilsa, oila bilan yashay olaman deb duo uchun iltimos qilgan edim. Yuzaki ko'rinishdan bu mumkin emas edi. Ammo duo sababli shunday mo'jiza yuz berganki, ish joyi ko'chirilish shabadasi esmoqda. Men 33-raqamdan birinchi navbatga kelib qolganman. Ya'ni endi ish joyi ko'chirilishi kerak bo'lganda eng birinchi menga imkoniyat beriladi. Shunda men oilam bilan yashay olaman. Mazkur kishi yana davom etib shunday deydi: bu narsa men uchun mo'jizadan kamroq emas. Har bir kishi o'z sharoitlarini yaxshi biladi. Ba'zi narsalar arzimagandek ko'rinadi. Biroq kim u ahvolga duch kelayotgan bo'lsa, u yaxshi biladiki, bu ish Alloh taolaning fazl marhamati hamda duolar bilan amalga oshgan. Tanzaniyadagi Morogoro hududidan mahalliy da'vatchimiz Latif sahib shunday yozadi: bizning jamoatimiz masjididan bir ov quyosh energiyasi bilan ishlaydigan akkumulyatorni o'g'irlab ketdi. Keyingi kuni jamoat a'zolari bu holatni bilib olishgach, politsiyaga xabar berish o'rniga Alloh taolo huzuriga duo qilish uchun qaror chiqarishdi. Politsiya esa yozib oladi, biroq hech natija chiqmaydi. Yaxshirog'i shuki, biz Alloh taolo huzurida egilib, kim bu akkumulyatorni o'g'irlagan bo'lsa, uni Alloh taolo o'zi jazolasin va akkumulyatorimizni bizga qaytarib bersin deb duo qilamiz. Shu payt o'g'rilikni eshitib, ba'zi g'ayri ahmadiy kishilar ham to'plangan edi. Ahmadiylar duo qildilarki, kim akkumulyatorni o'g'irlagan bo'lsa, Alloh taolo uni ushlab jazolasin degan xabar qishloqda tarqaldi. G'ayri ahmadiy kishilar ham ahmadiylarning duolari ko'p mustajob bo'ladi. Endi o'g'ri albatta ushlanadi. Bundan tashqari boshqa chora ham yo'q dedilar. Bu voqeaga hali bir kun o'tgan ediki, akkumulyatorni o'g'irlagan kishi yashirinib, ertalab akkumulyatorni prezident uyi yaqiniga tashlab ketdi. Shunday qilib Alloh taolo ahmadiylarning duolarini eshitdi. G'ayri ahmadiy kishilarning duolariga nisbatan iymoni hamda ahmadiylarning solih hamda rostgo'y kishi ekanlari to'g'risidagi fikrlari yanada mustahkamlandi. Nima bo'lgandayam bundan shu narsa ma'lum bo'ladiki, u yerdagi o'g'rilar Alloh taoladan qo'rqishadi
ammo Pokistondagi mullalarning yuraklari Alloh taolo xavfidan butunlay bo'shdir. Alloh taolo ahkomlarini uning nomi bilan buzishadi. Ana shu kishilar jamiyatni ham buzib tashlaganlar. Alloh taolo jamiyatga rahm qilib, uni tezroq bu zolimlardan qutqarsin. Gini Karakridagi da'vatchimiz bir voqeani bayon qilib shunday deydi: bir xilosli yangi bayt qilgan yigit Sulaymon sohib, men o'z hayotimni bag'ishlab jamoatga xizmat qilmoqchiman deb o'z xohishini bildirdi. Shuning uchun unga Siraliondagi Jamia Ahmadiyaga o'qishga kirishini maslahat berdik. U bu maslahatni jonu dili bilan qabul qilib, tayyorgarlik ko'ra boshladi. Biz hali Ahmadiy bo'lmagan uning ota-onalaridan roziliklarini olish uchun ularni targ'ibot uyiga chaqirdik. Ular tashqi jihatdan xursand bo'ldilar. Barcha ma'lumotlarni olib, 2 kundan so'ng qaytishga va'da qildilar. Ular qaytib borib, o'z mullasi bilan maslahashganda, u ularni yo'ldan ozdirib qo'ydi. Ular esa bizga qarshi Ahmadiya jamoati g'ayri-musulmon hamda radikal jamoatdir. Bular o'g'limizni yo'ldan ozdirib radikallashtirmoqchi deb politsiyaga ariza tashlab qo'ydilar. Biz bu narsadan qattiq tashvishlandik. Ular menga ham duo uchun yozganlar. Men ham ularga Alloh taolo o'zi fazl marhamat qilsin. Harakat qilib turinglar va duo ham qilinglar deb javob qaytardim. Da'vatchimiz davom etib shunday deydi: politsiya taftish qilganda unga jamoat tanishtirildi. Yana politsiyaga broshuralar ham berildi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan politsiya boshlig'i menga bular tasvirlab bergan islom to'g'riroq va tinchliksevar ko'rinadi deb ularning arizasini rad etdi. Politsiya boshlig'i menga yana ma'lumotlar beringlar, men ham bu jamoatga qo'shilmoqchiman dedi. Yana bir voqea: Malidagi bir hududda ishlaydigan da'vatchimiz Mustansir sohib shunday yozadi: joriy yil Malidagi jalsa solona uchun ko'proq jamoat a'zolari ishtirok etsin deb chaqiriq tashladik. Jalsa bo'ladigan joyi nihoyatda uzoq. U taxminan 400 kilometr uzoqlikda bo'lib, taxminan 10,000 frank yo'l kira ketardi. Kambag'al kishilarning to'liq oilasi borishi uchun katta mablag' topishi qiyin bo'ladi. Jamoatning bir a'zosi Yahyo sohib daryodan baliq tutib bozorda sotadi. U harakat qilib yil mobaynida bir kishiga yo'l kira to'plagan edi. U shunday dedi: o'tgan yili men borgandim, yo'l kira bir kishiga yetarli bo'lgani uchun joriy yil o'z zavjimni yuboraman. Da'vatchimiz unga dedi: niyatingiz yaxshi, biroq o'zingiz ham jalsaga ishtirok etish uchun harakat va duo qiling. Alloh taolo daryodan shunaqa ovoz aytsinki, undan sizning yo'l kirangiz ham chiqsin. Chunonchi jalsaga yo'lga chiqishdan bir kun oldin kechki soat 8 da mazkur kishi targ'ibot uyiga keldi. Uning qo'lida taxminan 12 kilogramlik baliq bor edi. U dedi: men ertalab daryoga to'r tashlagani borganimda ertaga karvon yo'lga chiqadi. Menda esa yo'l kira yo'q. Ey Alloh, jalsaga qatnashish uchun menga yordam bergin. Mening niyatim yaxshi deb ko'p duo qildim. Asr vaqtiga yaqin to'rni tortsam, bu katta baliq ilingan edi. Men daryo qirg'og'iga kelganimda bir kishi mendan bu baliqni 18,000 frankka sotib oldi. Men sotib oluvchi kishidan ruxsat olib, bu baliqni sizga ko'rsatgani olib keldim. Bu baliq orqali yo'l kira ham chiqdi. Endi biz ikkalamiz er-xotin jalsaga qatnasha olamiz. Qo'shimcha pul ham topildi. Alloh taolo ahmadiylarga duolarini mustajob qilib, iymonlariga mustahkamlik va xilofatga ishonchlarini qoyim toptiradi. 2008-yili xilofatning 100 yilligi jalsasi bo'lganda men G'onaga borgan edim. U jalsada
Malidan Idris Traore sohib ham qatnashgan edi. U kishi o'z voqeasini bayon etib shunday deydi: men tovuq tijorati bilan shug'ullanar edim. Tovuqlarni qoldirib g'onaga borganimda ortimda barcha tovuqlar o'lib ketdi. Tijorat uchun mablag' bergan kishi mening ahmadiyligimni, ahmadiylar jalsasiga borganimni va tovuqlarning nobud bo'lganini bilib qarshilikda haddan oshdi. Men qaytib kelgach, menga bir hafta ichida mening 150 ming frank pulimni qaytarib berasiz dedi. Men nihoyatda tashvishlandim, zero menda mablag' yo'q edi. Qarshilik qilgan kishi meni sharmanda qiladi. Men tun bo'yi Alloh taolo sharoitlar yaratib bersin. Men xalifaga nisbatan bo'lgan muhabbatim uchun jalsaga qatnashgani borgandim deb qattiq duo qildim. Mazkur kishi deydi: tushda menga ko'rsatildiki, bir yuk mashinadan g'alla tushgan. Men uni yig'ishtirayapman. Menga tushda yuk mashinasi turgan va g'alla tushgan maxsus joy ko'rsatilgan. Men sahar erta bilan tushimda ko'rsatilgan joyga borsam, u yerda hech qanday yuk mashinasi yo'q edi. Biroq ozgina g'alla tushgan edi. Men uni yig'ishtira boshladim. Birdaniga bir qora paketni topdim. Uni ochsam, unda 180 ming frank bor edi. Men u yerdagi odamlardan so'rasam, ular shunday dedilar: bu yerda kechasi bir yuk mashinasi turgan edi. U endi Senegal tomonga ketib qoldi. Men odamlarga: men bu yerdan mablag' topib qoldim. Agar birovniki bo'lsa, belgi alomatini bildirib olib qolsin dedim. Nima bo'lganda ham qarz bergan kishi kechki payt yana qarzini olgani kelgach, yomon munosabatda bo'ldi. Men unga sabr qiling, men qarzingizni uzaman. Alloh taolo men uchun sharoitlar yaratib berdi dedim. Men unga mablag'ini qaytib berib qo'ydim. Endi bir necha yil o'tib ketdi. Hech kim topilgan mablag'ga egalik qilmadi va hech kim so'ramadi ham. Shuningdek, Germaniyadan da'vatchimiz Hafizullah Barvona sohib shunday deydi: Livanlik yangi bayat qilgan Ehson sohib bor. U Germaniyada huzur bilan bo'lgan muloqotda o'zining siyosiy boshpana to'g'risidagi mushkulotlarini zikr etgan edi. Zero politsiya unga siz biror vaqtda Livanga qaytarilasiz deb aytgandi. Alloh taolo u kishiga mo'jiza ko'rsatib, uning iymonini mustahkamladi. Politsiyaning siyosiy boshpana topilmaydi deb aytishiga qaramay, 3 yil muddatga siyosiy boshpana berildi. Endi u kishi nihoyatda xursand va har bir kishiga Alloh taolo duo orqali bu mo'jizani ko'rsatganini aytib beradi. G'ayri musulmonlarga ham Alloh taolo ahmadiylar duolarining mustajob bo'lish manzaralarini ko'rsatadi. Bu narsa ularni islomning xudosi, duolarni eshitguvchi Xudo ekanligiga ishontiradi. Mirzo Afzal sohib Kanadadan yozadi: biz Vancouverning g'arbidagi bir shaharda dinlararo anjuman o'tkazgani bordik. Bir telefon daftarini ko'rib, bir sikh kishiga qo'ng'iroq qilib, biz shu yerda dinlararo anjuman o'tkazmoqchimiz, siz bilan uchrashishni xohlaymiz dedik. U kishi nihoyatda ochiq yuzlilik bilan bizni o'z uyiga chaqirib, xush kelibsiz dedi. Taom bilan siyladi. Yana o'z uyida peshin bilan asr namozini o'qishga ruxsat berdi. U anjuman uchun har qanday yordam berishga va'da qildi. Biz ketayotganda u nihoyatda xoqsorlik bilan shunday dedi: mening o'g'limning 3 ta qizi bor. Duo qilinglar, Alloh taolo unga o'g'il farzand ato etsin. Biz dedik, xo'p. Biz u yerda turganda qo'l ko'tarib duo ham qildik. Yana unga biz o'z xalifamizga ham duo uchun yozamiz dedik. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bir yarim yildan so'ng u kishi nihoyatda xursand bo'lib, Alloh taolo unga o'g'il nevara ato etganini xabar qildi. Bu sanoqli duolarning mustajob bo'lishi to'g'risida voqealarni aytib berdim. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar:
Qudrat qanunida duoning mustajab bo'lishiga misollar mavjud. Oldin zikr qilinganidek, chaqaloqning yig'lashi sabab onaning ko'kragiga sut kelish misoli ham qudrat qonunidir. Ana shu qonunga ko'ra har bir davrda Alloh taolo barhayot namunalarni yuboradi. Agar duoning mustajab bo'lishi manzaralarini ko'rish kerak bo'lsa, unda amalga oshirish kerak bo'lgan ba'zi shart-sharoitlar bor. Ba'zi kishilar duo mustajab bo'lmadi deb aytib qo'yishadi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: buning uchun ba'zi shartlar ham zarur. Duoning shart-sharoitlaridan eng birinchi zarur narsa shuki, solih amallar va e'tiqod paydo bo'lsin. Kimda kim o'z e'tiqodlarini tuzatmasa, solih amallar qilmasa va duo qilsa, u go'yo Alloh taolani sinab chiqadi. Demak, bir tomondan iymonni e'tiqod jihatidan mustahkamlash zarur. Ikkinchi jihatdan amaliy holatni ham Alloh taolo roziligiga va uning ahkomlariga muvofiqlashtirish kerak. Biz Alloh taolaning ahkomlariga muvofiq 5 mahal namozga e'tibor qaratmasak, odamlarning asosiy haq-huquqlarini ado etmasak, ammo qiyinchiliklarga tushganda Alloh taolani ham eslay boshlasak, bandalarning haq-huquqlarini ham ado eta boshlasak, bu noto'g'ri. Eng birinchi o'z ahvollarimizni yaxshilash lozim. E'tiqod jihatidan yaxshilanishgina solih amal bo'lmaguncha kifoya qilmaydi. Solih amal shuki, Alloh taolaning haq-huquqlari ham ado qilinsin, uning xilqatining haq-huquqlari ham ado etilsin. Agar shunday bo'lsa, unda Alloh taolo ham duolarni eshitadi. Alloh taolo biz barchamizga uning ahkomlariga muvofiq o'z hayotimizni kechirishga kuch-quvvat ato etsin. Doimo ibodat hamda duolarning haqqini ado etishga imkon ato etsin. Namozlardan so'ng men 2 g'oyibona janoza namozini o'qiyman. Birinchi janoza Chaudhary Ne'matulloh Sohi sohibnikidir. U nafaqaga chiqishdan oldin o'z hayotini bag'ishlagan edi. Pokistondagi Sadar Anjuman Ahmadiyada mol-mulk nozimi bo'lib ishlagan. 15-yanvar kuni Kanadada vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Ahmadiyat marhumning oilasiga Chaudhary Zafrullah Xon sahibning onasi Husayn bibi sohiba orqali kirib kelgan. U o'zining bir tushi asosida Qodiyonga borib bay'at qilgan edi. Husayn bibi sohibaning turmush o'rtog'i Hazrat Nusrullah Xon sahibning ukasi G'ulom Ahmad sahib ham Qodiyonga borib Hazrat Masih Maud alayhissalomning qo'llariga bay'at bergan edi. U zot Chaudhary Ne'matulloh sahibning buvasi edi. Chaudhary sahib jamoatga xizmat qilish imkoniga ham ega bo'lgan. U kishi Hyderabad rayoni jamoat amiri, Hyderabad rayonidagi Ansorlar nozimi, Hyderabadagi Xudomlar qoidi va Rababadagi Sadar Anjumanda mol-mulk nozimi bo'lib ham xizmat qilgan. Marhum yoshligidan beri muntazam tahajjud namozini o'qishga hozirlangan bo'lib, oxirgi paytgacha buning uchun harakat qilib turdi. Namozni muntazam jamoat bilan o'qirdi. Qattiq sovuq yoki yomg'ir bo'lsa ham masjidga borib jamoat bilan namoz o'qishga intilar edi. Duoga ko'p ixlos qo'yar edi. Xilofatni nihoyatda ko'p sevar edi. Jalsa salanaga qatnashishga ko'p ahamiyat berar edi. Bir marta 4-xalifa rahimahulloh taolo xalifa bo'lishidan oldin ish safarlari bilan Hyderabadga borganlarida yo'lda Chaudhary sohibning uyi bo'lib, u zot biroz u yerda dam oldilar. Chaudhary sohib esa uyda yo'q edi. 4-xalifa rahimahulloh taolo uning zavjasiga Chaudhary sohibga ayting, endi dinga xizmat qilsin dedilar. Holbuki u kishi bir mas'ul sifatida jamoatga xizmat qilayotgan edi. Biroq dinga xizmat qilish uchun unga o'zgacha payg'am yetib borganida
u kishi o'z hayotini bag'ishlash uchun xat yozdi. Doimo ishchilardan oldin ishxonaga kelar edi. Nihoyatda sabr qiluvchi va shukr ado etuvchi edi. Boshqalarning qiyinchiliklarini inobatga oluvchi, o'z nafsiga hokim va nihoyatda mizoji yuksak inson edi. Mayda-chuyda kasallik yoki qiyinchilikni hech qachon izhor etmasdi. Vaqt qilishdan oldin ishlayotganida maoshi yaxshiroq edi. Ammo bunga qaramay o'z joniga oshiqcha xarajat qilmas edi yoki o'zining boyligini izhor etmas edi. U kishi nihoyatda halol va vijdonan xizmat qildi. U kishi gazlama ishlab chiqaruvchi fabrikalarda ishlar edi. Fabrika xo'jayinlari u kishining taqvodorligi sabab unga ko'p ishonar edi. Faysalobod shahrida marhumning o'g'li gazlama ishlab chiqaruvchi fabrikalar bilan shug'ullangan payt turli fabrikalar xo'jayinlari shunday deyishdi: biz siz bilan hech qanday kafolatsiz ishlaymiz. Zero biz uchun sizning Chaudhary sohibning o'g'li ekanligingiz kafolati yetarlidir. Gazlama ishlab chiqaruvchi fabrikalar sohasida marhum atoqli edi. Marhum o'z farzandlariga zamon xalifasiga xat yozishni tavsiya qilar edi. U o'z ortida 3 qiz va 2 o'g'ilni qoldirdi. Marhum Alloh taolaning fazl marhamati bilan vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. Marhumning bir qarindoshi yozadi: Chaudhary Zafrulloh Xon sohibning buvasi marhumning buvasi emas. Chaudhary Ne'matulloh sohibning otasi Inoyatulloh sohib Chaudhary Zafrulloh Xon sohib amakisining o'g'li edi. Chaudhary Zafrulloh Xon sohib bir marta otasining o'z o'g'li Ne'matulloh sohibdan norozi ekanligini bilib, otasiga shunday xat yozdilar: men Pokistonda bo'lganimda siz Ne'matullohdan qandaydir sabab xafa ekanligingizni bildim. Men nima sababdan xafa ekanligingizni bilmayman. Biroq men sizga aytamanki, Ne'matulloh qancha vaqt Angliyada yashagan bo'lsa, u Angliyaga o'qigani borgan edi. Men qachon Angliyaga borgan bo'lsam, u men bilan uchrashib turdi. U o'z xastaligi bois Shveysariyada bo'lganda ham men bilan uchrashib turdi. Men ishonch bilan ayta olamanki, u yigitni har tomonlama kamtarin, sodda, yaxshi xulqli va ixlosli yordamchi sifatida ko'rdim. Uning go'zal axloqqa ega bo'lishi va xulq-atvorining soddaligi sabab uning otasi bo'lganligingizdan faxrlansangiz bo'ladi. U qancha muddat xorijda bo'lgan bo'lsa, nihoyatda solihlik bilan vaqt o'tkazdi. Mening qalbim undan xotirjam edi. Men muntazam u uchun duo qilib turaman. Men hozir ham har bir namozda u uchun duo qilaman. Men rostgo'ylik bilan ayta olamanki, Angliyada tahsil olayotgan bizning uchala farzandlarimizdan Ne'matulloh eng yaxshi va xulq-atvori go'zal yigitdir. Mol-mulk idorasidagi bir ishchi yozadi: men hech qachon marhumda boshliqlarcha munosabatni ko'rmaganman. Men uni doimo shafqat qiluvchi inson sifatida ko'rdim. Nihoyatda kamtarin va darvishsimon inson edilar. Dunyoviy jihatdan nihoyatda muvaffaqiyatli inson bo'lib, yuqori lavozimlarda ishlab turdi. Ammo bundan qat'iy nazar nihoyatda xokisor inson edi. Boshliqlar bilan muomalasi ham nihoyatda baodob va ehtiromli edi. Boshlig'i yosh jihatdan undan kichkina bo'lsa ham ko'p hurmat qilar edi. Ishchi yana yozadi: u kishi o'z hayotini bag'ishlagandan so'ng o'z nafsini umuman nobud qilib qo'ygan edi. Unda manmanlik ko'rinmas edi. Men idorada uning oldida bo'lganimda uning doimo Allohni zikr qilayotganini ko'rdim. Qarindoshchilikka ko'p rioya qilar edi. Ammo masala jamoat tizimiga tegishli bo'lganda qarindoshchilik va boshqa munosabatlarni hech inobatga olmas edi. Rabvada bir Ahmadiy jamoat yerini egallab olgan edi. Egallab olgan kishi odamlarga: men Chaudhary sohibning qarindoshiman, hech kim menga tegmasin
deya boshladi. Chodiriy sohibga bu xabar yetib borgach, u nihoyatda qattiq qo'llik bilan muomala qildi. Bunday qattiq qo'lligini boshqa hech kimga nisbatan ko'rmadik. Vaholanki noto'g'ri yo'l bilan yerni egallab olgan boshqalar ham bor edi. Mazkur kishi davom etib yana yozadi. Bir marta menga Chodiriy sohib shunday dedi: "Men umr bo'yi zojim bilan janjallashmaganman. Xilofat to'g'risida gapirganda uning ko'zlarida bir boshqacha nur ko'rinar edi. Bir marta uning o'g'li qayerdadir unashtirildi. Biroq keyinchalik bu unashtiruv 4-xalifaga yoqmaganini bilgach, o'g'lini chaqirib shunday dedi: "Men seni majbur qilib bu unashtiruvni bekor qil deb ayta olmayman. Biroq shuni albatta aytaman: bu unashtiruvni 4-xalifa yoqtirmaganlarini bilib olganimdan so'ng bu shodiyonaga qatnashmayman." So'ngra o'g'li o'zi bu unashtiruvni bekor qildi. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin, farzandlariga ham uning yaxshiliklarini davom ettirishga imkon bersin. Ikkinchi janoza Sheyxupura rayonidagi Zufrulloh Xon Buttir sahibnikidir. U 9-yanvar kuni vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. U tug'ma Ahmadi bo'lib, otasi Alloh Ditta sahib 1928-yili Ahmadiyatni qabul qilgan edi. Marhum o'z qishlog'ida jamoat prezidenti bo'lib xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. Tahajjud namozini o'qir edi. 5 mahal namozni kandasiz ado etuvchi, xutbalarni muntazam eshituvchi, chandalarni qoldirmay berguvchi va xulq-atvori sodda inson edi. Farzandlarini tarbiyalashda mayda-mayda narsalarga ham e'tibor qaratar edi. Marhum o'z ortida 3 qiz va 3 o'g'il qoldirgan. Marhumning bir o'g'li Sajid Ahmad Buttir sohib da'vatchi bo'lib, shu kunlarda G'onadagi xalqaro Jamia Ahmadiyada o'qituvchi sifatida xizmat qilmoqda. Jamoat mas'uliyatlari sabab o'z otasining janozasi uchun Pokistonga bora olmadi. Alloh taolo unga ham sabr taqat ato etsin. Da'vatchi o'g'li shunday deydi: "Ota-onalarimiz bolalikdan bizni tarbiyalashga e'tibor qaratganlar. Meni doimo masjidga birga olib borar edi. Biror mehmon kelganda nihoyatda xursand bo'lib, men bu o'g'limni jamoat uchun bag'ishlaganman. Uni jamiyaga tahsil olgani yuboraman deb aytar edilar. Shu sababdan boshqa biror o'qishga qalbimda o'y ham paydo bo'lmagan. Doimo ongimda men jamiyaga boraman degan o'y bor edi. Alloh taolo marhumning yaxshiliklarini uning farzandlarida davom ettirsin. Marhum qanday ixlos va shijoat bilan o'z o'g'lini bag'ishlagan bo'lsa, Alloh taolo o'g'liga ham vaqf ruhini tushunib, o'z vaqfini amalga oshirishga kuch-quvvat ato etsin. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirib, mag'firat hamda rahm qilsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر